Тынч аман өтүп кетсе, мына ушу кызматкандардын өмүрү узун болсун. Бала чакасыга өнүп өсүп, Алла Таала, Кудай Таала эмне тилесе тилейм. Балдарга жайлоо. Жайлоо балаң кана? Чубатпаңа да карадым. Айда. Мурат максатыга жете берсин. Жакшы ойногула балдар. Теке, тартты. Энемден болуп чыгайлы бир көрүп койсун ата. Ятыр отур болсун. Таштырып бир ояга. Жалындады жигиттин карегинен өрттөрү, Ала тоодой бийиктин ал боюну көк бөрү, кызгып турат сүрөтү кыргыз уул атасын, алгалайге алгын деп ата берет батасын. Элли келе жыйылып башталганда бул кумар, терлер судай коюлуп колдогондор чуугулар. Эзи мыкчы вечерин эки көк жал кагышты, ажал жеткен улакта алагандар кырышты. Алга алга жигиттер атырылат күлүктөр, тай казанды толтурат кары толгон билектер. Кара булчуң кара күч, көк бөрүгө канат үч, убайларды көбөйтүп булагыңды сала түш, убайларды көбөйтүп булагыңды сала түш. Мына той болуп аткан балабыздан чоң атасын жолдогон жакшысынан аксакалдардан болсун. Балдар, мени кара, мына жерде үчтө пайгачы бар. Сонун айткан дегени деген, ама Омон ака. О, жолдон эле мынаны эсептеген. Өзүр айтат. Таша дегенин көрүп өзүң пайга бере берет. Кимин айткан болсаң өзүң. Ол үч адамдын атын айтып тааныштырып кой. Айтып коюң аттарына. Жери Жумаш, Омон ака. Балдар. Нелеткен lan? Мына hamma көрүп турасың. Мынау бар деген сүйнө керек. Так. Мына деди. Акыллыга да бириңеп кулак сала коесуң. Алып кел дегенде алып келбейсиң. Алып качып жүре бересиңер. Ондой кылмагыла. Кулак күткөндөн кийин Ошондой. Амин. Кача бериңем жерге. Кайтарып алып келип таштаң. Алып кел. Аяққа таштаң алды ака. Заменяю лучше в мире нет. Ey Jumash! Судьялар сузбой кууп келип бергиле пайга. Чакырып бас эле бас деп. Үчөөң болгондон кийин үч бурчта туруп кууп келипти. Бирок жак койсоң болот. Жак кой. Пайгаңызды алып, Абдыкарыга. Болду. Гүлжигит жак кой. Алып келе берсин, ана Аяка бербейм. Жок, азыр берем. Keng bir duo. Balalar tilak maqsadi. Rahmat. Tort, tort! Takmay! Shayton bor. Shayton bor. У нас что это происходит? Tez kuzda Tasang, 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 shu yerga tasang, ey. Tovchilarga ochib qo'yaylik. Ha. Hayda! Haber, haber. Көрбөй калсам эгер сенин көздөрүңдү, айла таппай кыйналамын күнү түнү. Эгер сүйсөң ачык айтчы суранайын жаным, эч ойлонбой сага. Тилек максатын Алла Таала жеткизе берсин. Мындан кийин тойлорду кылып, ушу сүннөттөн балаңдан дагы балдар көбөйүп, өнүп өсүп жүрө бергин. Болду, болду. Mana işte. Ana, gel. Адырау жогоргон бе коесуң? Мен ме десеңер ошондо кое бериңиз, айта бериңиз. Үсөнгө пайгамбар биле үсөнгө. Иштебей калды. Кандайсыз? Qayerga tashlaysiz? Balonga. O narg'isiga? Balon ustiga. Bo'ldi, bir palas ketdi. O chavandozlar. Qaytishi ham bor to'qqa. Qaytishi dag'i bor ekan, shu yerga tashlaydi ekan. Jog'org'i balonga borib yetkirgilar. Oldu yerde takla bırakma olsun. Hey! Jantırla. Bekiş götür. Masırdı qollab qo'y, ey masırdı. Hortet! Ey, tashla. Ne tishdi odamni? Ey, ot salaverma, mana ko'tarib qo'y uni. İçiga ol, choni, ichiga ol, ichiga ol. Hayda, uzat. Hayda. Belgilab qo'y. Odamlar o'tiradi. Тарт, бек. Көтөр. Улан көтөртөйүн. Бербең да бирөө. Ортадан улан, ортадан. Айда, айда, улан, айда. Дамыр көтөр дам. Ай, барбар. Чүдө бер атты, атты чүдө. Атты чүдө. Шер. Ат миндиң бе? Качырдың а? Шымының Алдагы жашын максат. Ол түндө биздин арабызда максат деген бар. Максат кылган. Көп. Мына мякулап жүрүшөт, коркок Kalçanın ödü gözünü baba enengizge. Açıldı mı? Bana kuvvetli yol koy. Sen de çavanı tut. Бас, бас, бас. Өмүр. Өмүр балбан. Палас, палас. Өмүр ака, Өмүр. Өмүрдөн бир дуа. Молодец. Жамакана, Жумар. Коялы деген абыкта. Гилем коялыбы? Та гилем. Та гилем деп кой. Бир гилем. Ола, гилем. Өтөгө бир гилем. Бакы тоолайнын. Жогору кайда, жогору. Кош, кош. Жана эле иштеген болду, тийишпе. Суу болуп калат экен да. Бербей турду ал. Аватска келем экен да? Алып кел. Берака ташла, берака. Молодец. Аман ака, басып. Эшек эмес, көтөрбөй турган аттар келсин. Ташабай тур деп. А? Жетпе да? А, куламатадан чыгат деп атат. Кулам качат. А? Төселен tuttu болду. Ким апчык мына куламга ашырган болсо пайгасы бар. Жалдагы куламга десең. О, бир мейман бар жалдан келген. Жалоодун никадасы. Ошо мейманга ашырып койгонго пайгасы бар. Эшик ачып калкпай коңгуроо. Шапкелери кулактар жок. Эми коштошту. Сүйүнсөм деле, күйүнсөм деле өтөр экен бул турмуш. Ыйласаң деле, жыргасаң деле өтөр экен бул турмуш. O, shu pastasiga, chekadagi bor. Hasan aka. Siz yomon zakazda kuchli bo'lasiz, hozir ketish kerak bo'ladi. Shundoq 4:30ga ish keladi-da. Telefonni qarab qo'ying. Zvonok qilsa bo'lmaydi. Qachon zvonok qildi? Ha? Qarangchi, ne qilasiz? Hozir qaradim. WhatsAppda. Shuncha qaramaydi. Yo'q, o'n tortyapman. Soat 2ga kamera borish kerak edi deb. 4ga deganda, 4:30. Hozir mana maktabda o'quvchilar boradi-da. 60tasi. Qachon boshqaradi? 2 klass boradigan. Bergin beri to'yga jo'natdi, 3ga boram degan to'rga. Hozir salom. Ben ochib turib, kamerani. Texnikayla jo'naman. Ochasın. Yo'q, ochasın. Buradan ochasın. Ha, bo'ldi. Rabat. Келет, көп нерсе келет. Качма, качма, качма. Эки балбанды көрүп качып кетпегин. Бизде сый бар, урмат бар. Казакстанда орусча Daha kaldı, daha Barakalla bu atın. Payg'ambar. Ha barakalla. Tak qo'yinglar boshini. Qo'lavaysinglar shuni. Bravo. Hasan aka. Hasan aka. Mana hozir tashatib turib, olib chiqqanga bir gilamni qo'yavermaydi. Aksakallar var, imamlar var, bir Kim olur bilen? Kimga ochdi hozir? Hasan akaga. Hasan aka. Ha, hozir Abjafar aka ochdi. Abjafar aka. Abjafar aka qayoqdasiz? Yaqindan beri. Yerroq keling Abjafar aka. Abjafar akaga oshiring. Şöyle Abjafar aka. To'xtatib, to'xtatib. Bekat juda biriktirib qarmab tursan, farqaqondim. Qochib tursangiz. Bak bak. Ne aman böyle. Oqsoqollarga yo'l bermay qoldi. Bir qochasan, ha, ha, sekin shashmay. Babaylarga tiyve, babaylarga. Babaylarga tiyve. Jumash! Jumash Do'ston. Jumash. Haygasi var, maqsad qoshir dengada. Jumash! Maqsad qoshir! Yo'q, ey, haygasi var. Maqsad oshir. Maqsad chida. Maqsad cho'la. Maqsad chida. Maqsad. Paygasi bor. Ver, qarab turamiz. Qo'yib bergilar nasib bo'ladi. Ya Azamat aka. Haydir, vaysi. Japa. Bu Mamatdan ko'tingni yo'lda Babacım, bari babacım. Fazıl aka, babacım. O'g'ri ekan dey. 70 chiqdi qancha? To'g'ri, 10 kiladi. Kerak yo'q, ha? Altmış yaxshi. 70 lira yetkazib, ha? 60 yaxshi. Qancha bor? Olur. Şimdi yaş kılıp kataverendi. Bağırdı beni sağ bulamaydı. Baba, baba. Ana, bu. Давай. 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 Yap ketdi. Haydi olsun. Gel, barış keleyim ana. Ulan başladı. Adresler mashinani olib keling. To'g'ri. Abdel Taşer Peygamber. Süper oyunlar yaratır. Карабай атат ай. Alayım dedim dedi, bunlar ko'rib turib olasiz. Qayerga qochgacha payg'ambar. Mana yerga kelgan. Voy gap kelgan ekan. Qayerga olib kelsin? Mana yerga olib kelishi kerak edi. Ana o sudyalar chiqib. Hozir mana yerga tashlasang, paygasini beramiz. Ana bir bittadan otni qo'yasiz, qaysi polvon dadil ko'targan bo'lsa bitta gilam beradi. Ha? Mayli. Mana yerga tashlasangdagi polvon. Polvonlar chiqib kirib, mana yerga ko'rsatsin o'zini. Hech kim mushat bermaydi, dadil o'zi ko'tarib oladi yerdan. Tushdi. Tushdi. Ko'pchilik chetda turib bor. Otxona? Kimga? Niyazovlar менен Алиевдерди издесеңер, кимге көрбөсүн, эл журтка кызмат. Amin. Жакшы, ага иман инсанчылык бала болсун. Amin. O'roz polvon keldi. Boyaqa qayta. Qo'l tashladi, tashladi. Boyaqa o'tdi. Mashinaning oldiga olib. Orqasi esa. Beri kelib tashlab payg'ambar. Bu mashinaning oldiga kelib tashlab payg'ambar. Tasha. Tasha payg'ambar, tasha payg'ambar. Olamiz, tasha. Tasha payg'ambar. Tasha payg'ambar. Tasha. Yerga tasha, yerga. Yerga tasha, yerga. Yerga tasha, yerga. Yerga tasha payg'ambar. Tasha. Toy berib mallarına baş bolsun. Shu jaylov jiyanning uzun bo'lsin. Tilagan Alloh taolo berib to'xtasin, jiyanlar mushkollarga bosh bo'lib, shunday to'ylar ko'p bo'lsin, tilagan Alloh taolo bergan bo'lsin. El yurt bilan borlig'i siz bo'laylik, shunday uloqlar bo'laversin. Amin. Alloh. Payganinglar. Qo'y. Jo'g'origa tez qo'y. Usul to'laglar polvonlar. Engilganga qo'y, engilganga. Ko'taring. Nurbek aka, qo'y, Nurbek aka. Polvonlar hadagina. Destan deseng kel 100 lira. Yağın Ne olasın? Bunda kelar bir bo'ladi. Bir keladi. Katta keladi. Kimi tutsa tushadi, tushmagan qoladi. Hayda, hayda. Kazaga kashmam. Hayda. Oğlum. O'sadaga qo'y. Qish. Hayda Kayrat. Kılıç'a koy, kılıç koy. Hayda! Şimdi ne ister? Evet, temiz. Temiz. Bunu senin merak ettim. Size bandaj koyuyoruz. Evet. Adam var. Abi biz yok böyle böyle ölmesin diye. Bunday bo'lsa Qanaqa ketdi? Jaqinlashguncha. Hayda, Anvar! Hayda, hayda Maqsad. Hayda, молодец. Gel gulayım gulayım, zalim alıp bak. Oldu, bana kaçıksın ne sonuç? Ver, taraflarla uzat yerine. Kulluk varsın, kulluk varsın. O. Qo'ygandan olsa tashlamay tur. Нурлан şu үмүт кылып, дуалайын, улду болайын деп. Mana yerda bir duo bering, mana shu chavandozlardan bir duo olayın deb o'tiradi. Жетет. Va. Yo'q, kelmaydi. Улду болайын деп силерден дуасы элден дуа сурап атат. Неме телеген болсо Алла тилегин берсин. Уул болгон болсо уулунун өмүрү узун болсун, өзүнүн сиздердин дуасынын узун болсун. Балам, Алладан неме тилеген болсоң тилегиңе жеттик. Болсо шундай кылып бергин. Мына, амин. Аллаху акбар. Баракалла, кетпей тур. Turibdilar. Sariyona dog'i bir bolam bor. Jovulda. Bir duo olib bersin. O'zimizning o Husan hajinin ukasi Absatar aka bor. Jovulda yashagan. Yetim uchun. Ko'zi kelmadi. Duo bergile. Uvli bo'lsa quloq beraman dedi. Absatar aka. Ukasi duosini umri uzun bo'lsin. Yaxshilik ishlarni qilib maqsadga yetaversin. Allohu akbar. Ey Nurlan! Ey tiyvay tura, aylanib kelib oyarga tashlaydi. Ey, nishayt quva. Qo'yamiz, qo'y. Ularga tashlasin, ana qo'y qo'yamiz. Ey, turibdi. Qo'yib tashla, suylab qo'y, suylab. Bitta qo'yib olmadim. Ha, qo'ydi, qo'yib. Manga tashlasin, ana palasni. Bek, qana bek. 500 500. 500 Allah ki. Tamam mayda da. 1000 beravering bu. Mana bir duo. Amin. O'sha jaylovdan bolasi ota to'y berib o'tgan. Alloh yaxshi o'tsin, ömür uzun bo'lib, kelajakda Qirg'iziston keragini. Tasha, tasha, tasha. Nurlan. Mana yerga tashla. Daraqatga olib tashla. Qo'y, qo'y, daraqatga tashla. Qodirni ham jo'qto'g'lar qodirdi. Qana qodir? Ey, Abdel mana yerga tashlanglar, qo'ydi qo'yamiz. Chiqmasan Abdel. Yo'q. Mana qat keltirmaydi. Ha bo'ldi. O'daga qo'y. Chekrak tursan. O'daga qo'y, o'daga. Chorvalar. Polvonlar ayda. Yelkasi yashil bor ekan. Qachta tashladimi? Tashlaylik. Şu yerileri, şu cumhurtasını tartkan, hatta ulakçı olsun, palvan olsun noktasına kadar. Kumcu olsun, bunun vergese bizge o'xshagan palvonlardan olsun. Amin. Karıştırasın desen ne endi? Bo'ldi, berdim ava. Yo'q, o kishiniki boshqa-da. Rahmat. Rahmat. Ay yaşa. Adil! Adil! Bederdiki berdingmi? Adil, hey! Adil! Adil! Limon! Hayda! Haydayver! Adil! Bederdiki berdingmi? Ha? Beder! Yo'q! O ketdi! Taqsirda ekan, taqsirda. Tasha, tasha bu yerga, tasha. Tasha Jalil. Tasha Jalil. Beraga. Jalil bu yerga tasha. Tasha, tasha. Orqadan chiyka chiqdi. Ha. Toy kimniki? Hurmat turaveray. Oldi kattaga. Chekadagilar qochay, elaman qochsam. Ko'tardi. Ya qoyilgan yo'q ichmalar. Ya mana qachon deysiz? Foydaga ichsangiz, chup. Baylava toy chiqdi shayton otlar kelsa. Rosa kuchkasi qo'yaverasizda, qurmab turaver. Toyam kirgiz keldi deymi? Otsavaya bola bor ichida. Sol, sol. Sağla, sağla. Salam edin. Sol. Hayda sol. O, ko'tarildi, ushar qaynoq ko'tarildi. Qaynog'ila ushar qaynog'ila. To'xtaga solishadi. Oshdi, oshdi. Oldi kattani qo'y, tasha. To'xta, to'xta, to'xta. To'xta, to'xta. Faqat bir duogan bola bor, shuni 1000 so'mini qo'yib berdim. Ha, Botirga. Ana shu bir bolaga duo bergilar, Absatar aka Murtutga. Husan Azimov bir uğuldu olib kelsin. Alloh taolo ne tilagan tilagi uchun ko'pni qatori shu uloqchilarning duosi. Amin. Allohu akbar. Vaqatdan o'rtaga tashlab oldi kattani qo'yaylik. Qayerga tashlang? Tashla, o'rtaga tashla. Oldi kattani qo'ydi. Qayerga tashladi? Tashla, tashla. Tashlay, qayerga tashlay? Ulan, no. Maqsad ishar bilan odam kechirma erkak o'g'il. Maqsad bilan odam tashla. Maqsad chiqadi. Kamar. Жогоруга кокулган шарбы. Кеттиң көңүл, кеттиң үрүт. Намазга келесиң, кой аласың. Намазга келесиң, кой аласың. Бакарда тобуга баргыла. Көтөрүлдү, көтөрүлдү. Vay kirey! Tokazalanlı! 찾아다니면서 Gel gel. Bak bak taşla. Bak bak gir endi. Bak tayinda. Gel. Bakın. Bosat tayinda. Bosat. Bosat tayinda. Yüzüyle sürüp duruyor. Gel canım. Canıya kaldı mı? Yok. Ketti. Yetti, buna kötürüldü. Gel. Maksat, Hayda. Hey, galasa tur engildi. Engilgenge tek koy. Al erkekçe. Sol. Yok. Men minib yurgan qora. Yo'q, ko'tarilib tur, vaqt aka. Katta. Boqdan berib. Jo'rayda jo'rayda. Qo'y qo'y. Kamaz G'irg'itxonga qo'y beriladi. Vaqt o'xshash. Ola ko'tarib berdi-da, vaqtda ketdi. Vaqt chetiladi o'sha. Hayda vaqt hayda. Jo'g'ori hayda, jo'g'origa. Seyitlar. Şaşmaydı. Boz enengdan biron o'chirib qo'yasiz. Seyitniki bo'lsa boz eneng. Yaqin do'stimiz. Yo'q, kamjam bergan. Tushunib, ha? Minga qo'yadi. Shunaqa aytyapti, gala kiryapti. Vaqt tashlamayapti. Vaqt tashlamayapti. Pardatqa jetalab. Vaqt tashlamayapti. Mana. Haydadi, nima qilman haydadik. Yo'lni bilaman deb. Namozga chiqarib olsa nima Vaqt olib qo'yish xohlasa, vaqt bermaydi. Vaqt ustida o'tiradi. Vaqt olib bu yoqda juradi. O shapkasi bu yoqda. SMS. SMS. Biz ko'rgan yo'qmiz-da, bor. Nima aytdi u? Kim bordi? SMS. SMS. Normalde konkretni bolonga tashlagan olat bo'lsa yo'q. Erkak. Bolonga tashlagan olat. Boshida davor aytdim. Sana nima? Ey, bo'ldi. Eshak. Ey, elanglar boshqa to'xtab tur bordi. Ey, ularga uzoq deganda nima bir so'mga tashlab bordi. Anda, ey. Ey, sudyalar. Sudyalar bor, sudyalar messi. Meni qara. Seni paygachi qo'yganmi, bizni qo'yganmi? Yo'q, to'xta. Sen uloq berganda qilaverasan shuni. O'zing berding. Ey, bizni nozimizni bolda tashladi. Hozir bitta Amerika qiladi, mana. Sopar aka, sopar aka. Bol sizlar aytiraman. Foydasi qanday bo'ldi ekan-da? Duo bersang bo'lmay bir. Qotdiq. Ойлогондорго жетсин. Жеңе экөө бактылуу болсун. Озурун көр айдан жүрө берсин. Амин. Улук болсун деп анан. Улук болсун. Улук бол. Omar aka mana mashinaga atmasin bitta qo'ydasin, ayting. Boring. Duoni shashib berdim. O'ng'ayroq bo'lgandan keyin ko'proq berdim.